Balık sezon boshlandi. Balık bozoriga borib ko'ramiz. Aka nima baliq ekan bu? Mayda. Ha, kilkami nima bu? Qattiq aka bu kilka? 270. Ribxozmi? Kilosi 2000 so'm. Yo'q. Bu ribxozmi aka bular? Ha, bu daryo yo'q aka, bozorga kelmaydi daryo. Nech puldan bular aka? 45 ming. Baqlatlar, ha? 45 ming. Kichikroqlar nech pul? Ular 40 ming so'm, mana bular 50 ming. Yog'i bor-da, o'shaning uchun 5 ming arzon yuradi. Xola, bu nech puldan ekan xola? 30 ming, bu talsalop, ha? Talsalop. Mana bu sazan maydasi nech pul? 32 ming. Sudak nech pul? 42 ming. Ilon balu nech pul? 40 ming. Sveji hali tirik karaslar kilosi 5 ming so'mdan ekan. Gap yo'q ekan. Bitta vobla bilan karas aralash ekan, kilosi 8 ming so'mdan ekan. Gap yo'q ekan. Afrikanskiy somlar ham bor ekan bu yerda. Kilosi 19 ming so'm, 20 ming so'm ekan. Bunaqa narxlarni men lekin birinchi marta eshityapman. Assalomu alaykum. Nech puldan ekan aka bular? Kattalari 43 ming so'm ekan, kichkinalari 40 ming so'm ekan. Ribxozniki ekan bular. Narxi 50 ming so'm ekan pyostruni, kattalari. Bu balonni lekin yeb ko'rmaganman. Shukani kilosi 20 ming so'm ekan, ilon baliq kilosi 50 ming so'm ekan. Bu sudak, katta sudaklar kilosi 60 ming so'mdan ekan. Bu Kaspiydan tutib kelingan sazan ekan, kilosi 50 ming, 60 ming razmeriga qarab. Menimcha Kaspiyniki mazaliroq bo'lsa kerak. Baqvos qola, voy. Kaspiydan kelgan mana sazan oldi o'zimizga. 6 kiloyu 150 gram chiqdi. Aka 58 dan urib berdilar, 350 ming so'm chiqyapti. Baqvat ekan o'zi ham. Mana shu dengizdagi ancha mazaliroq bo'ladi. Bu kattaligiga bitta baho berib qo'yasizlar ekan. Kommentariy, like esdan chiqmasin. Tirik balularni ko'rdik. Endi kapchonniy отделga o'tib ko'ramiz. Balu bozorda misimdan nima bor desanglar, bunaqa ribniy palichka bor ekan, kolbaskalar. Donasi misimdan ekan mashina. Biz misimdan ham arzon chiqdi, bonuslari bilan qilib berdilar. 7000 ga 10 ta berdi. Bu nima balu ola? Talsalop bor, ilon balig'i bor, lapqa bor, jeriq bor, supak bor. Ilon baliq. Nech pul buni? 50 dan qilib berib beraman siz. 3 ta qoldi. Kapchonniy asosan abreskilarning qismlarida 50 ming so'm tortishyapti kilosi. Toshkentda unaqa narx yo'q. Mana hozir bir talsalop oldi. Daryoniga deyishdi, 3 kilo 600 chiqdi, 160 ming so'm qilib berishdi. Mana ham ukamizni baliqni tozalab berar ekan, tayyor qilib, donasini 5 ming so'mdan tozalab berar ekan. Xullas, baluq bozoriga kirib chiqdik, ko'rdinglar. Luboy bozorda nayrang bo'lgandan keyin bu yerda ham o'zini azgin nayranglari bor ekan. Kimdir ribxozniki deyapti, kimdir daryoniki deyapti, kimdir dengizniki dedi. Endi allangan bo'lishimiz ham mumkin. Salkam 10 kilo balig'i, bittasi daryoniki, bittasi Kaspiy dengiznikini 500 mingga olib chiqdik 10 kilo baliqni. Video yoqqan bo'lsa, like, podpiska esdan chiqmasin. Mabodo lokatsiya kerak bo'lsa, Telegram kanalida bo'ladi.